Namoz odamlarni, ya'ni o'quvchini fahish ishlardan to'sadi deydi. Kimmi endi namoz o'qib turib ham agarda yomonliklardan qayta olmayotgan bo'lsa, fahish ishlariga ketib qolayotgan bo'lsa, ana shu o'qiyotgan namozi uni tarbiya qila olmagani bo'lib qoladi. Namoz o'qib tursa-yu o'g'irlik qilsa, namoz o'qib tursa-yu birovni haqqidan qo'rqmasa, namoz o'qib tursa-yu ota-onasini mensimasa, ana unday kishilarning ibodatlari qabul bo'lmaydi. Qabul bo'lmayotganini alomati nima desa, qabul bo'lmayotganini alomati o'sha amallarga o'zida kuch topalayotgani yo'q. Chunki namoz odamni to'g'ri yo'lga boshlashligi kerak. Namoz o'qiyotgan o'g'il qizlar albatta otasiga, onasiga o'zgacha muhabbatli bo'ladi. Otasini, onasini har bir gapiga quloq tutadi. Otasini, onasini roziligi Allohning roziligi deb biladi.